Eyyo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Game X bo'lyapti. Xo'p, mana biz jiyan uyga keldik. Mana bilmiz nima deydi. Ana bolaga, jiyanga qaraymiz-da bolaga. Hop. Uni uyi ham tepada ekanda, shu uyi juda bir balandga qurgan ekan. Hop, ana chiqdik. Endi uni uyi qaysi? Mana umikan? Ya, bu qulp ekan. Alo, tog'a. Ya, bezovta qildik. Uy qulf bo'lsa. Shumikan? E, tog'a, bormisiz? Kim bor? 10-xona ekan, o. O, mana 10-xona. Uy qulf ekan. Guldon. I, ye, topib oldimku kalit. Kalit topdim-ku. Hop, kalitni olamiz, ochamiz. Hop, masalan, boshladik. Hop, o'yinni nomi Baby in Yellow ekan. Hop, agar sizlarga o'yin kerak bo'lsa, Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. Hop, boshladik endi. Stop. Jiyan, qanday? Jiyan, sog'indingmiz? Salom. O, jiyan, ha senga ovqat beraman, ke. Kashani ichasan? Yo, kasha, kasha qilib beraman. Qani xolodilnikda? O, tayyor sut bor ekan. Ana, uni ichi ol ana, u ana xursand bo'ldi-ya jiyan. O, bijiq, o, bijiq, burningni yop, bijiq, nimaga unaqa qilding? E, bijiq. Endi sen pampersingni almashtirish kerak. Ke, mana ke. I. I. Jiyan qa? Jiyan qa? O, jiyan. O, tagiga kirib olmading, o, jiyan. Qayerdasan? O, jiyan. Qani u? I. I, jiyan qani? I. E, tushib ketdi. O, jiyan qani ekan? O'ylab olaylik. Qayerda bo'lishi mumkin? E, bu mishiq. Mishiq nima ekan? Nima bu? Nimani olding? I. O, jiyan, e, to'xta, buni qo'yib olayda. E, oy tushib ketdi. Oy tushib ketdi. Qo'y. O, jiyan, nima yoqqa qarab ketyapding, baki? Maki, o bijitmashaning onani. Ustingni almashtirib olish kerak edi, jiyan. Oy, bo'lmabdi, o jiyan. Mana, u xursand bo'ldi jiyan. U xursand bo'ldi jiyan ana. Qani tepaga bir chiqaychi, uxlataman. Alla aytib beraman. Bu xona qulf ekan. Bu xona qanaqa ekan? Ya, bu kir yuvish xonasi shekilli. O, topdim. O, ana u qanday mana shu tevarak yotaverasan. Mana senga ertaga o'qib beraman. Mana anaqa mishiqchadan bor ekan. Shuni avvalroqchi nimaligini bilmayman, ammo avvalveramiz. Bizda nima ketdi? Kel senga ertaga o'qib. Bitta qop-qora o'g'ri mishiq bor ekan. Hop, bitta bola kecha uxlayotganda derazaga oshib chiqibdi-da, aka, o'sha qora mishiq o'g'ri ekan u. Bolani o'g'irlamoqchi bo'lib chiqqan ekan. O'sha chiqmoqchi bo'lgan, keyin bola turib ketganda ikkalasi bitta joyga ketgan aylanib. Keyin u mishiq solgan aylantirib ayasidan kelgancha. Shu bilan ertak tugadi. Qanday ekan, jiyan? Voy jiyan. Uxlab bo'pti. Mayli. Yaxshi tushlar bo'l jiyan. Men televizor ko'rib turaman, a jiyan. Hop, undan oldin kirdi ko'rakcha kirlab. O, haligi mishiqchadan bor ekan. Qani mana uni ochib ishlaydimikan? Uy. Qani, yo'q, ishlaydi ekan. Ishlaydi ekan. O, menda bitta plan paydo bo'ldi. Jiyan asab ketsa, mana shuncha esa attraksion qilamizda. Mo kitobxona. I, kalit. Kalit bor ekan bu yerda. Kalit bor ekan. Hop, buni nima qilsak ekan? Mayli, kalit egasi jo'ramasin kelib, o'zi zo'r g'isht topdim. Shu yerdan haydalma endi. Yopil. Televizor ko'rib o'tiraveramiz, nima ham qilardik. Qani ozgina, ammo uyqu ham bosyapti lekin. Uyqu ham yomon bosyapti-yu. Jiyanim ayni paytda turgizdi-yu. Endi ko'zi ilinadigan-da. Jiyan, qanisan? Xo'p, jiyan ma, jiyan qani? Voy, jiyan qani? Jiyan, jiyan qani? Bitta yo'qmi? Yo'q. Voy, jiyan. Jiyan, qo'ttasan. Pastga tushib ketmadingmi? Ey, jiyan. Men seni izlab yuribman. Ha. Sen asabga ko'p tegishding desa asabga. Ha, men senga attraksion ko'rib tushib ketding. Uzr jiyan, qo'limdan chiqib sirpanib ketdi. Mana shu ochakda, karichiga mana shu, ey voy. Mana karichiga jiyan. Ana. Ketdi. U, ana sekindan pul berib qo'ydik attraksion pulini. Ana u attrak kachalikda kachalik, yepanda bunaqa yo'q. Parklarda ham bunaqasi yo'q ana. Jiyan, ana yo'q qo'yamiz buni. Aja xursand bo'ldi, bosh aylanib ketdi jiyan deyapti. Bo'ldi ana. Yot endi mana shu. Yo, men senga bitta o'yinchoq olib beraman. Kitob zerikarli, bolalar kitob yo'q edi. Men senga o'yinchoq beraman. Ma. Qo'y kerakmi? Qo'y, jum bosgan qo'y. Ya kerak emas. Shalpan quloqsan, shalpan quloq. Ya senga ana o'g'ri mishiq kerak. Mana bu kecha haliginda kelgan. Ha, bo'ldi ha. Hop, ana ketdi. Yana ozgina televizor ko'rak. Sal yana uyqu bosyapti, mayli endi hech balo qilmaydi. Xo'p do'stlar, shu bilan videomiz tamom. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling.